assalomu alaykum chorva baraka kanali obunachilari youtube kuzatuvchilari bugun sotiladigan mollarimiz keldi birinchisiga ikkinchisiga uchinchisiga bo'g'oz mollarimiz keldi eslatib o'tamiz bugun 6. avgust 2023 ming yil hafta kuniga bugun yakshanba molni udarlari keldi bo'g'ozlarni zo'rlari keldi xudo xohlasa olgan odam maza qiladigan mollar keldi akalar ozgina tanaffus qildik chunki e, yaxshi mollar topish qiyin bo'lyapti yaxshi mol arzon mollar topish qiyin bo'lyapti to'g'risi e, iloji boricha mana sizlarga uchta molni topib olib keldik pullari o'ta zo'r yengil variantlaridan videoni boshladik bo'lmasa mana shu molimizdan boshlaymiz uchinchisiga bo'g'oz 10 litr sut bergan mana idishlari orqasidan chiqib ketay deyapti mana xaltalari nihoyatda zo'r yelin soladigan sut beradigan mol sakkiz oylik bo'g'oz mana mana xaltalari to'ralasi ham ishlaydi mana shalbirab yoib sut tomirlarida mana mana sut tomirlari bo'ladi mu tagida mana sut tomirlar sut beradigan mol sakkiz oylik bo'g'oz akalar tishi sakkiz kurak bosmagan polvon baquvvat mol puli to'qqiz million besh yuz ming so'm kami kirasi oppoq arg'amchilari hamma yo'g'i ichida akilar qiziqsanglar adresimizni bilasizlar andijon viloyati marhamat tumanida aynan shu molimiz mana hamma yog'ini aylanib ko'raverasizlar molni egasi ham oma zo'r baqibdi ko'z tegmasin etboshlari ham nihoyatda zo'r tug'sa o'n ikki o'n uchli mol bo'ladi degan umidda to'qqiz million besh yuz ming so'm kami bor olib sotarga ham dehqonga ham tushveradigan narx aytdik qiziqsanglar telefon qilaverasizlar molni nihoyatda zo'r endi e, bir oyda tug'adi deymiz o'n besh kun yigirma kun туда сюда chunki endi biz o'zimiz qo'ymaganmiz dehqonlarni lo'ziga ishonib aytamiz lekin mana bolasi ham hozir e, siyayotganda qimirlan navbatdagi molimiz akalar e, hali kurak yo'q og'zida bir dona ham tishi yo'q yelin sop bo'lgan g'unajin o'zim noldan mol qilaman yuvoshligi yuvosh gavdalari zo'r e, hamma yo'g'i joyida puli to'qqiz million sakkiz yuz ming so'm dedik o'n million desak ham qimmat bo'pib qolmasin dedik to'qqiz million sakkiz yuz ming so'm kami bor yuvoshliklari akalar вообще şey, yuvosh yelinlarini ham hozir ko'rsataman mana taylari yuvosh yuvoshliklari nihoyatda yelin solib qo'ygan molni arqalari ham hamma yo'g'i joyida xudo xohlasa to'qqiz million sakkiz yuz ming so'm mana molni вообще zo'ri bo'ylari ham zo'r, Boylar zor. hamma yo'g'i joyida birinchi tug'ishiga og'zida hali kurachishi yo'q hali g'unaji ikki yashar bo'lmagan mana yelin solyapti уже bu ham mana shu izagi qirq besh kun endi o'n 20 kun yigirma kun туда сюда buni yigirma kunda tug'adi dediyu biz Nova suksa o'tib ham ketadi shuning uchun yigirma kun demaymiz bir oy deymiz yana o'n besh kun туда сюдаi bor yilin solib qolgan endi mana kun tug'adi deb garantiya berolmaymiz navbatda maa bitta kuchli molimiz bor beshinchi oyga o'tibdi hozir 5 litr sut bir chini qaymog'i bor ekan lekin qaymog'i o'ta zo'r shirin dedi biz hali soqqanimiz yo'q telegramda kanalimiz bor bar. chorvo baraka 7 kanaliga tashab qo'yamiz ikkinchisiga bo'g'oz bu bitta tuqqan ikkinchisiga bo'g'oz dedi egasi yuvoshligi nihoyatda yuvosh dedi hozir e, o'zimiz ham tekshirib ko'rdik haqiqatan yuvosh bitta tuqqan ikkinchisiga bo'g'oz. molni badanini ham ko'ringlar badan ham nihoyatda zo'r toza zo'r baqqan ekan hozir ko'rsataman yuvoshligini уже sutlari ham mana oqib ketyapti вообще yuvosh egasi aytdi yosh bola ham sog'veradi dedi bun chorabaraka yetti telegramdag kanalimizga sog'ishlarini tashlab qo'yamiz o'tib bemalol ko'rib olaverasizlar molni bitta ko'rib qo'yinglar mana molni zo'ri bu molimizni sakkiz million besh yuz ming so'm kami yo'l kirasi dastavkasi ichida molni gavdasi ham hamma yo'g'i joyidada tashlab qo'yaman degan odamga mana shu mol xudo xohlasa arzon bu mollar tuqqanlarini akalar o'zinglar bilasizlar o'n millionni pastida hayotda bermaydi o'n ikki million novvos suqsa shunaqa sotilyapti akalar bugungi mollarimiz shu bo'ldi nomerimiz to'qsonlik ikki yuz besh yigirma bir yigirma sakkiz nomeriga telefon qilaverasizlar qaysi biri yoqsa bemalol telefon qilib murojaat qilaverasizlar sog' bo'lnglar salomat bo'linglar